Tug'ilib qolsanglar ham men tabriklashim kerak, onasini emsin, tug'ilmasanglar ham men tabriklashim kerak. Tug'ilsanglar ham men aybdor. Tug'ilmasanglar ham menga nima haqqi, menga nima kerak? Menga nima kerak? Tug'ilsangiz, tug'ilmasangiz, onasini emsin, dunyo o'zgaradimi? O'zgarmaydi. Bitta dalbay tug'ilgan bo'lsa, tug'ilib tasha. Dunyo o'zgaradimi? O'zgarmaydi. Siz bir tug'ilib qolmang ekanda. Hatto bir yerda bir terbatib jalarmidingiz? Olim bo'lib ketarmidingiz? Changitib yuboring qani, onasini emsin. Changitib yuboringlar.